Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Mashinalarimiz komfort, ko'rib turibsizlar, Kia Optima, Skoda Octavia, Mitsubishi Comfort Plus mashinalar. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Bemalol telefon qilaverasizlar. Reyslarimiz har kuni bo'ladi. Mashinani ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz. To'rtta odam qisilmasdan borib keladi. A'lo darajada keng mashinalarimiz. Kia Optima, Skoda Octavia, bagajlari katta, keng. Mashinamiz komfort holatda, ko'rishinglar mumkin. Orqa o'rindiqlar zaryadga qo'ygani joylari bor. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mashinalarimiz komfort. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.